Grizzly'den düzelgen yani bitti benim aramız. Assalamu alaikum hamiga, sizga ham assalamu alaikum aka. Xush kelibsiz. Akamizni birinchi ukalari kelgan 9 mm kuchli og'riq bilan va zo'r bo'lib ketganlardan keyin akamga tavsiya qilganlar. Akamda nechi mm qatdi? L5 S1 da 10.5 mm. L4 L5 da 5 mm g'o'ja bilan keladim. Mart oyida. 5 mm ga 10.5 mm man mart oyida kelib, nechta kursda yaxshi bo'lib ketdi shu katta grijda? 2-ta kursda og'riq yo'qoladi. Og'riqda qolgan edi, cho'tki bo'lgan edi, lekin bizga 5 kurs kerak degan edik va ishlarga berilib ketib akamiz. Mana endi kuz oylarida yana profilaktikaga keldi, to'g'rimi? Chunki oxiriga yetkazib qo'yish kerak muolajalari. O'sha paytda o'zida og'riqda qolgan hammasi cho'tki edi, hozir ham sal-sal u paytda endi og'riq yo'q-a hozir. Nisbatan ancha past, faqat profilaktik qilamiz. Akamizning muolajasini ko'rishingiz mumkin. Agar xuddi shunaqa davolash xizmatlari kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat tashlab yuborasiz, davolab berishimiz mumkin. Aka manual terapiya jarayonida. Ko'rdingiz do'stlar, L5 S1 bog'onasida 10.5 mm man kelgan ekanlar oldi. Nechchi mm-gacha tabiiy davolasa bo'ladi deb ko'pchilik so'rashadi. Biz aytamiz, 10 mm'dan kattasi, demak Instagramga ham bugun video chiqardik, ko'rsangiz bo'ladi. 10 mm'dan kattasi to'g'riga chiqib pastga oqib qolgan bo'ladigan bo'lsa, davolab bo'lmaydi tabiiy usulda. Lekin 10 mm'dan kattasi ham to'g'riga chiqqan bo'lsa, davolasa bo'ladi deganmiz va mana 10.5 mm ekanmiz. 2 kursdagina o'zi biz 5 kurs deymiz 10 mm. Har 2 kurs 2 mm'ga 1 kurs, ya'ni 10 mm'ga 5 kurs deganmiz. Akamiz bo'lsa 2 kurs so'zda bahorda zo'r bo'lib ketganlar. Shu uchun bo'lsa, agar sizlarda ham necha millimetr grij bo'lgan bo'lishdan qat'i nazar, to'g'ri doktorga boring, to'g'ri ko'rsating MR tomografiyani. Katta bo'lsa ham davolash imkoni bor. Faqat neyroxirurg ko'rsangiz, endi neyroxirurg 8-9 zar ham operatsiya deydi. To'g'ri tabiiy usulman davolaydigan insonlarni ko'rsangiz, davolayman deydi. Avval davolatib, agar operatsiya usuliga oxirgi usulda bu narsa hojat qoladigan bo'lsa, siz operatsiya usuliga borib qoladigan bo'lsangiz, umuman yurolmay qolib, unda ham 5-6 kun emas, chunki grij og'riqlari davolansa 5-6 kunda o'tadi, lekin bir oylab hech qatta infekt bo'lmasa, keyin operatsiya qildirishni hammaga tavsiya qilgan bo'lardik. Demak, muolajalari qizdirganimizdan keyin yana osilish jarayonlari bo'ladi. Oldin ham osilganlar, osilish bo'yicha tajribalari bor. Agar sizlarga ham xuddi shunaqa davolash xizmatlari kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilib, MRT'lar olib tashrif buyursanglar, yotoq joylarimiz, ovqat hammasi o'zimizda. Bir sutka muolaja, odamlar 10 kunlik joylardan charchashdi. Shuning uchun bir sutka muolaja, keyin uyga ruxsat beramiz. Uyda ishlaringizni qilib, 5 kundan 10 kungacha millimetrizga qarab aytamiz. Yana tashrif buyurishingiz mumkin, yana bir sutkaga. Shunaqa qisqa muolajalar va uyga beriladigan vazifalar mashqlar orqali grijingizni yengib berishga harakat qilamiz siz bilan birga. Pastdagi nomerlarga murojaat qilib ko'rasizlar, agar shunaqa grijingizda og'riyotgan bo'lsa. Bo'sh qo'yib berasiz, bo'sh. Voy dod, sinib ketdi yo aka. Ikkinchi tarafga qaraymiz. Bo'sh qo'yib berasiz, bo'sh, bo'sh, bo'sh. Vox. Do'sa ko'rdinglar, dahshat qirsillab ketdi. Sizlar ham shuni qirsillatishni olganmisizlar? Mana manual terapiya qilib bo'shashtirib, keyin osamiz, yuqoriga qarab olasiz. Ko'rdingmi? Bo'ynlarni tortamiz ekan. Bo'sh qo'yib berasiz. Hop. Mana shuni qilib aytdi, umurtqa pog'oni cho'zilgan seziladimi? Qirsillatgan. Qirsillatganini seziladi. Umurtqalar shuni cho'zib bo'shashtirib olamiz va barmoqlardan osish jarayonlari ketdi aka. Hozir o'zingizlar ko'rishingiz mumkin, agar yugurib ketyotsa, 10 mm grijasi borga ham o'xshamaydi. Agar shuni xizmatlarga kerak bo'lsa, pastga telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Qani tushadik? 1 2 3. 5 tur bordim, o'zi hammaga shu turamiz. Akamiz osilishga usta bo'lib ketganlariga tezroq cho'zilsin deb 5 turdik. Mana akam osilib oldi. Aka osilish qiyin bo'lmadimi? Yo'q, yo'q. Osilsa bo'ladimi bemalol? Tavsiya qilasizmi? Ko'pchilik barmoq og'riydi, qo'rqishadi. Qo'rqinchli emas-a? Yo, boshda birinchi kelganlarimizga ham og'riqda.
Nima endi hozir nima emas o'rgangan. O'rganib ketdi. Mana 5 ta zarb berdik. Hammasi ko'rdik-ya. Shu oyoqqa belga og'riqni tortadi o'rganda. Og'riqni lekin qo'yib yuboradi. Mana barmoq ozgina og'rishi mumkin 5-10 sekund deganlari. Keyin bo'lsa og'riqni qo'yib yuboradi. Aka rahmat xonangizga kirib, yaxshi dam olasiz. 1 daqiqa. Kirib olaverasiz. Do'stlar, bizda ovqat, yotoq muolajalari hammasi ichida bemalol tashrif buyurib davolanib ketishingiz mumkin. O'sha gap pastdagi nomerlarga murojaat qilasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni asrang. Agar siz ham kelsangiz, xudo xolisa, muolajalarni zo'r qilib, shunaqa videolar chiqaramiz. Salomat bo'ling.